751. Bozor necha qiladi aka bularda? 650. 650 dan. Baracho. Bu mana 700 deb turibmiz buni. Mana 650 deb turibmiz. 650. Mana u qancha bildi? Bu 750 deb turibmiz. 650 mayli, 750. Baracho. Bir kishiga ko'rsatasizmi? Telefonda yaxshi ko'rolmaydi. 750 dan beraman. Aziz. Yine baracho 800. Bozor necha qilyapti buni? 730. 730. 700 kaysta bozor. Yine 800. Ne yosh. Qanchadan berdi bularni? 11 dan 3 ta kattasi. Hazır sadiya. Nesh 800. Bozor necha qilyapti aka bularda? Bozor 8,5 dan qildi. 8,5 dan. Ne dispancho 1400. Bozor necha qilyapti aka bularda? 12. Bozor 1200 kaysa. Bunisi qancha bunisi? Hammasi bir. Bu ham sizdanmi? Qancha qildi? 1430. Ispancha 1700. Qanchadan aka bu qo'ylar? 1500 deyapmiz. 1500 dan. Bozor necha qilyapti? Bozor 1250 qildi. 1250. Bular aka necha oylik? Bular bor, 6 oylikdan oshdi уже. 6 oylikdan oshdi, ha? 6 moy guzashdi. Хорошо. Ne bacho gispando. Bular qanchadan aka keyin bular? Bular 1300 dan. 1300 dan. Ha, 1200 ga. 1200. Hammasi qo'chqor bular. Ha, qo'chqor. Ha, ikkovi nima? Urg'ochi. Tug'ishga tayyor. Tug'ib parodi. To'qli deydimi shunaqa? Bular necha yasharlik bo'lgan bular keyin? Hammasi 6-7 oylik shunaqa. 6-7 oylik, ha? Ha, mana bu bitta. Bozor necha qilyapti keyin buni aka? Bularni 1100 dan qildi hammasi. 1100 dan. Ko'tara savdo qildi. Ko'tara savdomi? Kecha men borib shunaqa tushdim. Akay. Ha? Чанд пулам? 1.6. 1.6. Bozor чанд кайс aka? Bozor axir 1.4. 1.4, 1.3 axir. Yoshchi? 1.4 ya, yo. И maydacha чанд пулай? Maydacha 300 so'm. 300 so'm, bizcha? Qanchadan deyapti bularda? Bu 14 dan. 14 dan? Ha. Bular 13 dan. Urg'ochilar. Bu qo'chqormi bu? Bu qo'chqor. Buni siz 1500 ham deyverasiz. Necha oylik bo'lgan ki bular aka? 5 oylik hammasi. 5 oylik. 5 moat. Kim bularda aka bozor necha qilyapti bozor? Bozor buni 1300 qildi bermadik. 1300. Bular 1100 so'mdan so'radi. 1100 so'm. Hayır aka.